chiqarib borishadi. Buning rejasida bordir. Bu narsa, bu mana shu holat, mana shunday o'zgarishlar. Balki o'sha birinchi futbolchilik faoliyatini yakunlagan hozirda aynan mana shu Eron Olimpiya terma jamoasining Paxtakor klubidan jarima zarbasi eronliklar to'pni o'yinga kiritib berishdi. Mana bu yerda esa hujum davom etadi. Zarba berish imkoniyat bor. Birinchi zarba kuchli chiqmadi. Pas. Jasur. Darvozabon. Xavfli vaziyat yuzaga keldi. Ularda mana biz ko'rib turibmiz. Hozir zarbasi kuchli chiqmadi Boburni. Boburjon Abduxoliqov aynan o'zini ko'rsatadi. Nomini o'zgaradi Janubiy Koreyaliklar ham. Xuddi shunga o'xshagan holat. Hozir chiroyli chiqdi kombinatsiya, davom etadi. Yaxshi imkoniyat bor. To'xtasinov to'pni sherga yetkazib berdi va uchrashuvda hisob ochildi. Bobur Abduxoliqov raqib darvozasiga to'p kiritmoqda. Faqatgina Nurullo To'xtasinov to'pni ochayotganda hozir qayerda edi, Bobur shuni ko'rib olishimiz kerak. Boburda 3 ta vaziyat bo'ldi. Nihoyat osonlik bilan to'pni raqib darvozasiga joylashtirmoqda. 1-0. Yomon emas. Qani ko'raylikchi. Jasur to'pni yetkazib berdi. Bu yerda ofsayd yo'q. Bobur to'pni sherigiga. Bu yerda Nurullo To'xtasinov. Yo'q, ofsayd yo'q. Ofsayd yo'q. Hech qanday ofsayd haqida gap so'z bo'lishi mumkin emas. Chiroyli chiqdi mana shu kombinatsiya. Yaxshiboyev, Abduxoliqov, Abdullayev, To'xtasinov va Abduxoliqov kombinatsiyasi. Ancha xavfli. To'p o'yin kiritib berildi. Ikkinchi qavatda to'p uchun kurashda yaxshi harakat. To'p yetkazib berildi, kombinatsiya chiroyli chiqdi, yana ochilyapti. Ofsayd yo'q. Ofsayd yo'q. Sherigiga yetkazib berish uchun ham e'tiroz bildiryaptimi? Bu yerda yaqin turib olgan Rustayi. To'pni sherigiga yetkazib berdi. Yaxshi, Yaxshiboyev. Xavfli vaziyat. Hozir Mirjaxon kutmadi. Ko'rsatyapti. Eron Olimpiya terma jamoasi a'zolari yana mana qarshi hujumga o'tib ketadigan payt mana shu yerda. 4 ta futbolchimiz imkoniyat bor, ochilyapti. Hozir o'ng qanotga to'p yetkazib berildi. Yaxshiboyev aldab o'ta olarmikan? Yo'q, to'pni sherga yetkazdi. Xavfli vaziyat, gol. 2-0. Boburjon Abduxoliqov. Mana shunday gollar kerak bizlarga. O'zbekiston milliy terma jamoamiz a'zolariga. Yaxshiboyev yaxshi ko'ra oladi. Endi bu yerda hozir Yaxshiboyevdan ham yaxshiroq harakat qilgan futbolchi To'xtasinov bo'ldi. Lubinka Drulovich. Ko'ngli to'q. Bobur Abduxoliqov dublga erishmoqda. Lekin baribir Yaxshiboyevga qoyil qolish kerak. To'xtatdi, qaradi. Aldab o'tsa kerak deb o'ylagan edim. Mana juda chiroyli uzatma mana. Shu uzatma ham chiroyli bo'ldi. To'xtatdi, oshirdi va Boburjon Abduxoliqov. O'zi boshlab bergan ekan. Boburjon Abduxoliqovning o'zi boshlab bergan ekan. O'zi oshirdi, o'zi qabul qilib oldi, o'zi urdi. Bu haqiqiy Boburning goli bo'ldi. Boburjon Abduxoliqov. Boburiylar avlodidan biz ko'p gapiramiz. Haqiqatan ham Abduxoliqov yaxshi futbolchimizda imkoniyat. Erondan bitta himoyachi qolgan. Qolganlar endi yetib kelyapti. Yaxshiboyev aldab o'tdi. To'p chetga yetkazib berdi. Zarba. Abror Ismoilov, lekin qarshi hujum gapirishadi, ishlatishadi hozir Mirahmatov. Kimga? To'p sherga yetkazib berdi. Yaxshi imkoniyat bor. Darvoza bo'sh qoldi. Yaxshiboyev. Yo'q, o'tib keta olmadi bu safar. Eronliklar endi oldinga qarab borishyapti.
Yaxshi harakat. Xavfli vaziyat, gol. Chiroyli gol bo'ldi. Eron Olimpiya terma jamoasi a'zolari Mehdi Gaidi. Hamma orqaga qaytgan pallada shunday tezkor kombinatsiya tashkil etishdiki, Mehdi Gaidi to'p yo'nalishini o'zgartirib yubordi. O'sha bu futbolchi O'zbekiston terma jamoasidanmi, yoshlar terma jamoasida o'zini ancha yaxshi ko'rsatganligini bilasiz. Chap qanotga to'p yetkazib berildi. Uzatma to'xtatmasdan turib to'p yo'nalishini o'zgartirdi. Nizomiddin Ziyovuddinov, Mashhurjon Muhammadjonov, Shahboz Jo'rabekov, Islom Kenjaboyev, hozir Bobur Abduxoliqov. Juda chiroyli uzatdi, zarba, qanday gol! Qanday kombinatsiya! Hektor Kuper. Tomosha qil. 3-1. Qoyil Boburjon Abduxoliqov 3 golda ham ishtirok etyapti. Keling ko'ramiz. Ofsayd yo'q. Abduxoliqov ko'rdi, to'pni orqaga yetkazib berdi va ajoyib zarba. Jasur Yaxshiboyev. Yaxshiboyev bo'lish kerak bu, chunki zarbasi ham yaxshigina bo'ldi. Jasur Yaxshiboyev. Ikkita uchrashuvda mana shu futbolchilar, demak, 3-1. Raqib 46-chi daqiqada, menimcha, hisobdagi farqni qisqartirgan edi. Ikkinchi bo'lim boshlanish oldinga emas, orqa tomonga to'pni yetkazib berish. Chunki himoyachilarning barchasi himoyaga e'tibor qaratadi va natijada biroz orqaroqqa to'p uzatilganda u yerdagi futbolchilar translyatsiya qilinmayapti. Nonsoqdan to'p tashlab berildi. Jarima maydonchasi ichida. Yana to'rtlik. Qarang, qarshi hujum qanday. Yetish kerak edi. Yo'q, futbolchilar bir-birlarini tushunishmadi va to'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Orqaga. To'pni saqlab qoldi Abror Abdullayev. O'ng qanotga hujum davom etadi. Zarba! Darvozabon to'pni qaytardi Abduxoliqov. Gol! 4-1. Hat-trik. Boburjon Abduxoliqov. To'pni to'xtatdi. Boshqacha zarba berganda gol bo'lmas. To'rubar. Boburjon Abduxoliqov hat-trik. Yaxshi sport formasida bo'lsa, bu futbolchini haqiqatan ham to'xtatib qolish qiyin. Yana bir bor ko'ramiz. Abdullayev. Darvoza tomon berilgan zarba. Qoyildi. Himoyachilar turibdi. Bu yerda qoyil qolish kerak. Ismoilovga ham yaxshi o'ynadi. Nurlo To'xtasinov. Markazda hujumga yordam beryapti. Hamjihatlik bilan harakat qilishsa natija bo'laveradi. 4-1. Lyubinko Drulovich endi kimlarnidir yoniga chaqiryapti. Menimcha futbolchilarni almashtirsa kerak. To'xtatdi va zarba berdi. Hammasini ishonch bilan bajardi. To'p egallab olindi. Amir Mehdi Jonimaliki tark etyapti. G'alati qaror. Bolirami Muhammad Bolirami. Demak, yarim himoyachi o'rniga endi hujumchi tushiryapti. Bu juda katta tavakkal qilyapti. Hozir to'p yo'qotildi. Futbolchilarimiz yana qarshi hujumga o'tib ketishdi. Rustamov, Abduxoliqov, Nurlo To'xtasinov. Juda chiroyli pas Abduxoliqov. Bu terma jamoa menimcha o'z so'zini ayta oladi deb qolamiz. Yana bir o'rtoqlik uchrashuvi.